assalomu alaykum hammaga retseptlar kolleksiyasiga xush kelibsizlar bugun sizlarga juda ham chiroyli mazali ishib chiqadigan har doim o'xshab oh, chiqadigan pirojkilarimizni pishirib ko'rsatmoqchiman Kam kamxarj hammaga yoqadigan yumshoqqina ustilari kumur-kumurli bo'lib chiqadi sizlarga ham tavsiya qilaman pishirib ko'rishinglarni bismillahi rohmanir rahim deb xamir qiladigan idishimizga illiq 350 mg ellik suvimizni solamiz ikkita tuxumi sarig'i bir osh qoshiq shakar 7 g дрожжа solib yaxshilab aralashtiramiz agar sizlar svejiy дрожжи ishlatsanglar birga bir qo'shasizlar yetti gramm solsanglar свежий дрожжа o'n to'rt gramm qilasizlar yaxshilab aralashtirib oldim yarim choy qoshiq tuz 60 mg oddiy o'simlik yog'ini solib xamir qilishni boshlaymiz Unni hammasini birdaniga solormanlar 3 osh qoshiq kraxmal jo'xori kraxmalini ishlataman xohishinglarga qarab solmasanglar ham bo'ladi lekin solsanglar yumshoqgina, ustilarni kumur-kumur qilib beradi mani drojжаm ishonchli droжи shuning uchun birdaniga xamir qilishni boshlayman agar drojilarga ishonchinglar komil bo'lmasa apara qilib olishinglar kerak apara qilib keyin xamir qorinlar bir pela un solib aralashtirib ustina havo kirmaydigan qilib yaxshilab yopib o'n besh yigrma minutga qo'yib qo'ysanglar o'zi oshib ko'pirib chiqadi keyin xamir qorsanlar bo'ladi mana qo'lga yopishadigan yumshoqgina xamir qoramiz qattiq xamir qilib yubormanglar yaxshilab mushtlashimiz kerak shunaqa эластичный bo'ladi mana xamirimiz tayyor yumshoqligini ham ko'rsatyapman qancha yumshoq bo'lsa xamiringlar shuncha pirojki ham yumshoqqina chiqadi endi ustini yaxshilab yopib havo kirmaydigan qilib yopib bir soatga oshirishga qo'yib qo'yamiz ikkita katta piyozimizni qovurib olamiz beshta o'rtacha kattalikda kartoshkalarimizni suvda pishirib olib ustiga piyozni solamiz tabga ko'ra tuz muruch solamiz sariyog' solsanla ham bo'ladi bir choy qoshiq man solmadim piyozni o'zini yog'i yetadi xohishga qarab sariyog' sols yana ham shirin bo'ladi mana yaxshilab ezib tayyor qilib oldik xamirlarimiz ham oshib chiqdi xamiringlar jua oshib toshib ketish shart emas achchiq mazza bo'lib qoladi 40 minut 45 besh minut bir soatlarda oshib tayyor bo'ladi ozgina qo'linglarni yog'lab xamirimizni bo'lib olamiz unlarni sepish shart emas yog' qilsanglar shunaqa yopishmaydi o'rtacha kattalikda zuvalachalar tayyorlab olamiz mana ko'rsatyapman shunaqa kattalikda judayam katta kichkina qilib yubormanglar to'rtinchi kattalikda yetadi endi ustini yopib qo'yib tayyor xamirlarimizni bittadan yoyishni boshlaymiz qo'limizda yumshoqqina xamir bo'lgani uchun qo'limizda oson yoyiladi chetlarini yuqarroq o'rtasini qalinroq qilib yoyib ichiga kartoshka pyuremizn solib tugib olamiz tugganda tugilgan joyini tagiga qilib taxlaymiz bu hali yana oshadi oshganda ochilib ketishi mumkin mana shu tarzda hammasini chetlarini yuqoriroq o'rtasini qalinroq qilib yoyib bir osh qoshiq pyurег solib tugib olamiz endi tayyor tugilgan pirojkilarimizni 10 minut tindirishga qo'yib qo'yamiz ustini yopib 10 minut o'tdi endi bittadan piroжkilarimizni sal sal qo'limiz bilan yoyib juda yuqa qilib yubormanglar ozgina yoyib qizigan yog'imizda o'rtancha olovda tugilgan joyini tegiga qilib solib chiqamiz qizigan bo'lish shart yo'g'ingiz. tekshirib ko'rib keyin pirojкиn solinglar baland olovda qovurmanglar ichi xom bo'lib qolishi mumkin mana pрожки solib olamiz tugilgan joyini pastiga qilib bitta tarafini qizartirib keyin ikkinchi tarafimizni o'giramiz shu tarzda hamma pirojки chiroyli qilib pishirib olamiz judayam ishib chiroyli bo'lib chiqadi mana pирожкиr tayyor chiroyli bo'lib qizarib pishib chiqdi endi bularni olib olamiz xohlasanglar qog'oz salfetkaga ozgina qo'yib turib keyin idishinglarga solsanglar ham bo'ladi yog'larni shimib oladi lekin juda ham yog'li pirojki bo'lmaydi bu meydaga tegadigan mana qolgan pирожкиrz ham shunaqa qilib pishirib olamiz pirojки tayyor yoqimli ishtaha ham chiroyli ishib yumshoqqina bo'lib ustilari kumur kumurli bo'lib pishib chiqdi sizlarga ham tavsiya qilaman retsepti ishonchli man kanalimga doim ishonchli sinalgan retseptlarni qo'yib boraman mana пирожкиlarimizni ko'rsatyapman qanaqa chiroyli yumshoqqina chiqqanini -kana -ch ustilari kumur kumur bo'lib tavsiya qilaman pishirib ko'ringlar albatta yoqadi oila a'zolaringani xursand qilsanglar men ham xursand bo'laman mana ichlarini ham ko'rsatyapman qanchalik ishi chiroyli bo'lib chiqqanini sizlarga ham tavsiya qilaman albatta pishirib ko'ringlar video yoqqan bo'lsa layk bosishni esdan chiqarmanglar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr omon bo'linglar